Fransiya məsəli çaşqanlarning yig'ini. Bir dehqonchilik maydoniga bir mushuk kelibdi. U kelib uzoq o'tmay gamda o'zbak, o'zxon bo'lib yashayotgan chashqanlarning soni tez suratda ozayishga boshlabdi. Shuning bilan bir chashqan yig'ini ichib, chashqanlarning butunlay yo'qolib ketishidan saqlanishning biror yaxshi chorasini tepib chiqmoqchi bo'ldi. Bir kuni mushuk sirtqa chiqib ketgan chaqda chashqanlar yig'ini ichibdi. Yig'inda chashqanlar bas-bas bilan fikr bayon qilib, o'zlarining tadbirlarini o'tirg'a qo'yibdi. Biz cho'ng qopqondan birini yasayli. Uni zaharlab o'ldirayli. Uning tirnoqlarini yo'lib etayli, hamma tishini sug'urib olayli. Shunday qilib, har kim har nima debdi, ammo hech qaysining fikri qabul qilinmabdi. Oxirida chashqanlar eng aqlli deb qaraydigan bir chashqan panar chirog'ining ustiga yamishib chiqibdi va qo'lidagi mis qo'ng'iroqni pulanglatganicha so'zga kirishibdi. Mening maslahatim shuki, biz bu qo'ng'iroqni chashqanning quyrug'iga chigib qo'yayli. Shunda qilsak, mushukning har bir harakatini har vaqt, har chog'da bilib tura olamiz. Biz bu qo'ng'iroqni uning quyrug'iga shundoq chigib qo'yaylikki, u menga yeshib etolmasin. Bu chora hamma chashqanlarning ko'ngliga yiqibdi. Ular hiliqi chashqanni og'ziga tegmay maqtishib ketibdi. Lekin oradan bir chashqan o'tirg'i chiqib so'rabdi. Amisa, qo'ng'iroqni mushukning quyrug'iga kim chigidi? Hammaylar bir ozog'icha jimib ketibdi. Ondan keyin cho'rilishibdi. Men bu ishning uydasidan chiqolmayman, Jumo, debdi. Men chiqolmayman. Buningdan ko'rilishga bo'ladiki, aqlani taklifni o'tirg'a qo'yish oson, ammo uni ishga oshirish haqiqatan to'liq qiyin. Kichik do'stlar, biz bu cho'chakdan bir haqiqatni tushunib oldik-a? U bo'lsa-mu, aqlani taklifni o'tirg'a qo'yish oson, ammo uni ishga oshirish haqiqatan to'liq qiyin. Undaqda bugungi cho'chkimizni mush yergacha aytib beray-a. Oxirda dillarlar hadanglarga agishib tuvandagi balalar qo'shqini o'rganinglarchi. Balalar qo'shqi pildirlig'ish. Pildirlig'ish yasidim gul chiqirib qatlaqqa, mahkam qilib o'rnatdim yingna miqdor tayoqqa. Qorishsiga shamolning chepib ketdim g'irqirab, pildirlig'ish qo'limda o'yib ketdi pirqirab. Chuqon selib xo'shliqda yiroqlarga ketaman, kang dalaning qo'ynida yayrab naqsha aytaman. Kichikimdan o'ynayman ko'p manlik o'yinlar. Kutar chunki cho'ng bo'lsam, meni bo'ron chapqunlar. Kichik shoirlar kesh bo'lib ketibdi, amiz bugun bo'ldir uxlanglar jumo. Tatliq tushlar sizlarga mira bo'lsin.